Ahmet, o'zingizni tanishtiring. Men O'zbekiston Buxoro viloyati Shofirkon tumani Dermen qishloq fuqarolari yig'ini arablar qishlog'ida Tursun va Dilsora Qurbonovna bilaman. Nima muammo nimada Dilsora? Muammo prokuratura va ichki ishlar tizimi oilaviy tazyiqqa uchrab kelyapmiz. Oilamizni hammasini noqonuniy jinoyat ishi qo'zg'ab, ularni ayblayaptilar. Bu haqida prokuraturaga bir necha bor murojaat qilsak ham, bosh prokurorga murojaat qilsak ham hech kim inobatga olmayapti. Prezidentimizni faqat o'zlari bitta o'zlari bo'lib turib qonun ustuvorligini ta'minlayman desalarda bunga Rashid Qodirovni gumashtalari yo'l qo'ymayapti. Iltimos, shunga bizaga yordam bersangiz. Hozir ukamga nisbatan ukangiz kim? Tursunov Jobir Qurbonovichga nisbatan noqonuniy jinoyat ishi qo'zg'ab qidiruv e'lon qilib qo'yganlar. Lekin aslida odam o'lmagan odamni o'ldi deb 266 ikkinchi qismi 107 ikkinchi qismi bilan ayb e'lon qilib, sudan ayb e'lon qilib qidiruv e'lon qilganlar. Lekin haqiqatda odam tirik, avtohalokat bo'lmagan. O'zi yiqilib tasodifan tan jarohati olgan bo'lsa ham ukamni ayblab turibdilar. Buni hech kim o'rganmayapti. Iltimos, shunga yordam bersangizlar. A, demak, ukangiz avtohalokat sodir etgan rolda paytida, shundaymi? Yo'q, yo'q. Aslida mashinadan tushib, o'zi oyog'i sirg'anish natijasida yiqilganligini jabrlanuvchi aytib turibdi, Ruzi Bomovorov. Yo'lovchimi? Yo'lovchi. O'zi tushib, yurib, keyin yiqilganligini aytib turgan bo'lsa-da, hech qanaqa shikoyati bo'lmasa-da, ukamga noqonuniy sirtdan ayb e'lon qilib, qidiruv e'lon qilib qo'yganlar. Bu odam o'lgan deb, lekin aslida odam tirik. Hozirda uni hech qanaqa davosi ham yo'q, o'zini qilganligini aytib turibdi. Bu haqda qonun idoralariga o'zlari ma'lum qilmaganmi? O'zlari kelib ma'lum qilgan bo'lsa ham hech kim inobatga olmayapti. O'zi kelib aytib turgan bo'lsa ham, men o'zim yiqildim deb turgan bo'lsa ham hech kim inobatga olmayapti.